Shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videoroliklarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini ham bosib qo'ying. Cristiano Ronaldo'ning o'g'li vafot etdi. Portugaliya terma jamoasi va MU hujumchisi Cristiano Ronaldo'ning o'g'li vafot etdi. Bu haqida futbolchining o'zi bayonot berdi. Biz bolamiz vafot etganini chuqur qayg'u bilan ma'lum qilamiz. Bu ota-onalar boshidan kechiradigan eng qiyin og'riq. Faqat qizimiz tug'ilishi bu ayriliqni biroz unuttirishga umid va baxt bilan yashashga beradi. Biz shifokorlar va hamshiralarga malakali yordam va qo'llab-quvvatlash uchun minnatdorchilik bildiramiz. O'g'lim, sen bizning farishtamizsan. Biz seni har doim sevamiz, deb yozgan Ronaldo. Ma'lumot uchun Ronaldo egizak farzandli bo'lgan, ammo o'g'ilchasi vafot etgan, qizi esa hayot, deyiladi xabarda. Manba aniq o'z.